Bugungi sizlarga taqdim etmoqchi bo'lgan aromatim klassik charm va nostalgik hidlarni uyg'otuvchi aromat. Fresh bergamotdan Smoky Leathergacha. Tom Forddan Ambre Leather aromati. Bu aromat ko'proq nimani eslatadi, o'rtoqlar? Charm, yangi кожаный kurtka bo'ladi-ku, tushunishinglar uchun xuddi o'shani hidini beradi. Fresh bergamotni ham his qilishinglar mumkin. Qisqa qilib aytganda, конкретно мужской aromat. O'zi yozilishi bo'yicha bu ham erkak, ham ayollar uchun mo'ljallangan universal parfyum. Tom Ford Ambre Leather original Shvetsariyani mahsuloti. Ushbu mashhur aromatimiz sizlarda juda ham qimmat eshitiladi va sizlarga элегантный vibes beradi. Parfyumdan boshlanishiga 10 grammdan 50 grammgacha bemalol Beb Fragrance do'konlariga kelib, original flakonidan quydirib olsanglar bo'ladi. Shu va boshqa original atirlar kerak bo'lsa, bemalol profilga подписаться qilib olamiz.